Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Ma'mur. Men hozirgi kunda Germaniyada yashayman va Germaniyada ruslar juda ham ko'p. Meni O'zbekistondan bo'lganligim tufayli men bilan rus tilida muloqot qilmoqchi bo'ladi. Lekin men rus tilim juda ham yomon bo'lganligi tufayli ruslar bilan to'liq muloqot qila olmayman. Shuning uchun o'zimga qaror qabul qildim. Rus tilini noldan gapirib o'rganishni. Agar siz ham rus tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, kanalimni kuzatib boring. Noldan boshlaymiz rus tilini. Hali videolarda qaysi kitobdan o'rganyapman, qanday qilib o'rganyapman, shular haqida ham video qo'yib boraman. Men rus tili o'qituvchi emasman, lekin harakat qilaman rus tilini qanday o'rganayotganimda, qanaqa yo'nalishlarda o'rganayotganimda, bir oyda qancha natijaga erishamiz, 2 oyda va 6 oyda qancha natijaga erishishimizni kanalimda qo'yib boraman. İşlerim juda ham ko'p Germaniyada, vaqtim bo'lmay qolishi mumkin, video qo'ya olmay qolishi mumkin, lekin har kuni video qo'yishga harakat qilaman. Siz ham kanalimga obuna bo'lib, like bosib, agar rus tilida xato qiladigan bo'lsam, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin.